soat haydovchi belgilangan yo'l harakati qoidalari bo'yicha yuk ortish qoidalarini bilasizmi? Bilmayman. Bilsangiz nima bunday qilib ortdingiz yukni? Hozir qanday qoida buzilgan hozir yuk ortishingizda? Yuk ortish qoidalarini qanday buzyapsiz? O'zingiz bilasizmi, tushunasizmi? Ha, tushunaman. Gabaritdan chiqib ketgan. Siz yana mahalla ichida emas, shahar hududida harakatlanib kelyapsiz, to'g'rimi? Mana kelib ko'ring. Belgilangan yo'l harakat qoidalari bo'yicha yuk ortish me'yorlari belgilab berilgan. Bilasizmi shuni? O'shandayda qoidalar bo'yicha belgilab qo'yilganki, transport vositasiga ortilgan yuk, bilasizmi? Qanchagacha? Necha metr chiqadi hozir? 1.5 metrdan ziyod. Qancha? Oldi faradan orqaga 1.5 metrda, undan ziyodda hozir. Ziyodligini bilib o'tiribsiz. Yana shahar hududida harakatlanib kelyapsiz. Bu esa sizda qoida buzarligi hisoblanadi. 290. Keling mana haydovchi, keling ko'ring. 235 235. Mashinani oxirgi bort qismidan qo'yapsiz-da, qarang. 2 ko'rayapsizmi? 290 salkam 3 metr. Ko'rib turganingizdek, ushbu yuk avtomashinasi yo'l patrul xizmati xodimlari tomonidan, ya'ni yuk ortish qoidalarini buzish holati bo'yicha to'xtatilib tekshirilganida haydovchi tegishli me'yoriy hujjatlarini ham taqdim eta olmadi. Ya'ni tegishli hujjatlarsiz ham ushbu yuk ortish qoidalarini buzib shahar hududida harakatlanib kelayotganligi ma'lum bo'ldi. Holat yuzasidan tegishli tartibda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilib, transport vositasi vaqtini saqlash uchun jarima maydoniga yuboriladi.